Assalomu alaykum. Bu videoda biz qishloq xo'jaligi uchun muhim texnologiya dronlar haqida ma'lumot beramiz. Qishloq xo'jaligini raqamlashtirish tez rivojlanib bormoqda. Zamonaviy qishloq xo'jaligi texnikasidan foydalanishda bunda bizga mana bunday dronlar yuqori aniqlikdagi multispektral ma'lumotlarni yetkazib berishda muhim o'rin tutadi. Bu bizga o'sayotgan qishloq xo'jaligi ekinlarining o'sish jarayonini monitoring qilish imkoniyatini beradi. Ushbu videoda biz quadrokopterlarning qishloq xo'jaligida qanday qo'llanilishi va fermerlar undan qanday foydalanishi mumkinligini ko'rsatib o'tamiz. Dronlardan foydalanish Markaziy Osiyo qishloq xo'jaligi sohasiga ham kirib kelmoqda. O'zbekistonda ham bunga qiziqish tobora oshib bormoqda. Umid qilamizki, ushbu video sizga kerakli ma'lumotlarni yetkaza oladi. Dronni uchirishdan oldin havo ochiq bo'lishi va yomg'ir bo'lmasligi lozim. Dronni uchirishdan oldin juda yaxshi tayyorgarlik ko'rish lozim. Eng avvalambor uchiladigan maydonda avtomatik uchish rejasi tayyorlanadi. Buni eng yaxshisi ofisda qilgan ma'qul. Uchish rejasi uchun dalani yuzasi, uchish balandligi va uchish tezligi belgilanadi. Dronni batareyasi bu uchish rejasiga yetarli bo'lishini inobatga olish albatta lozim. Bundan keyin atrof muhit ko'zdan kechirilib, uchish uchun to'g'ri keladigan joy topiladi. Uchish uchun joy topishda juda yaxshi ko'zga ko'riladigan to'siqlarsiz maydon bo'lgani ma'qul. Asosiysi, hech qanday begona shaxslar bo'lmaganligi ma'qul. Daraxtlar, simyog'ochlar bo'lmasligi lozim. Shu narsalarni tekshirgandan keyin dronni ham o'zi tayyorligi tekshiriladi. Unda asosan GPS signallari borligi, kameraning hozirligi va yetarli darajada joy bo'lishi e'tiborga olinadi. Bundan tashqari, dronni propellerlari mahkam qilib idirilganligi, batareyalar o'z joyida ekanligiga e'tibor berish lozim. Bu mana shu biz foydalanayotgan dron bir uchishda 30 gektar maydonni suratga ola oladi. Kamerada va dronda gimbalning mavjudligi parvoz davomidagi silkinishlarni suratga ta'sirini kamaytiradi. Uchishdan oldin hamma tayyorgarlik ko'rilgandan keyin uchishni boshlash mumkin. Uchish shamolga qarshi amalga oshirilishi kerak. Uchish har qanday yuzadan amalga oshirilishi mumkin, lekin asosiy muhit dron tekis turishi lozim. Agarda boshqa uchish obyekti ko'zga ko'rinsa, darhol dronni qo'ndirish lozim. Parvoz jarayonida asosan avtomatik uchish rejimida hamisha kuzatuvda turish kerak. Parvoz tugagandan keyin dronni tekshirib chiqish kerak. Hech qanday shikastlanishlar bo'lmaganligi ko'zdan kechirib olish lozim. Dron parvozidan keyin olinadigan ma'lumotlar kompyuter yordamida qayta ishlanadi. Multispektr kamera yordamida olingan ma'lumotlar maxsus algoritmlar yordamida qayta ishlanadi. Vegetatsiya indeksi, klorofil miqdori va shunga o'xshagan xaritalar yaratiladi. Ushbu videoda siz olingan ma'lumotlarning 3 o'lchamli tahlilini ko'rishingiz mumkin. Bu xaritada ochiq yashil yoki sarg'ish joylari bu yerlarda bug'doy hosildorligi yaxshi emasligini ko'rsatadi. To'q yashil joylari esa hosildorlik juda yaxshi ekanini ko'rsatadi. Bu xarita zamonaviy o'g'itlash va sug'orish uskunalariga yuklanishi va qishloq xo'jaligini avtomatlashtirishda foydalanilishi mumkin. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Yana qo'shimcha ma'lumotlarni bizning veb-saytlarimizdan olishingiz mumkin.